assalomu alaykum qadrli tinglovchilar va qadri baland aziz muxlislarimiz mana va nihoyat sizlar uchun yangi audio hikoyamizni taqdim etamiz bu safargi audio hikoyamizning nomi o'lgan jasadning qasosi deb nomlanadi har doimgidek men muhammad sodiq sizlarni ogohlantirib o'taman hikoyani yuragi bo'shlar homilador ayollar va umuman olganda qo'rqoq insonlar bizning audio hikoyalarimizni tinglamasin agarda siz hikoyadan so'ng o'zingizda qandaydir bir o'zgarishlar yoki sizga salbiy ta'sirlar ko'rsatsa men buni javobgarligini o'z bo'ynimga olmayman an'analarimizga sodiq qolgan holatda eshiklarni quluflab oling chiroqlarni o'chiring va o'rningizga mahkam joylashib oling quloqchin ya'ni nаушnиklarni quloqingizga taqib oling shunda siz haqiqiy adrenalinni his qilishingiz mumkin agar siz tayyor bo'lsangiz qani unda men hikoyani boshladim mening ismim muhammad sodiq kunlarning birida uch do'stim ya'ni sanjar diyor va bahodirlar menga qo'ng'iroq qilishdi va go'shakni ko'tardim go'shak ortida diyor ekan alo muhammad sodiq do'stim yaxshimisan tuzukmisan biz aylangani to'qqa bormoqchimiz sen ham borasanmi biz bilan mazza qilib toza havoda havo almashtirib kelardik yo'q do'stim meni ishlarim bor edi boshqa safar borarman siz borib kelaveringlar deb javob berdim va diyor ha mayli do'stim o'zing bilasan deb javob berdi va biz xayrlashdik bir kundan keyin ular toqqa sayohatga otlanishdi sanjar kaptiva rusumli mashinasida boramiz deb mashinada keldi va shu bilan ular yo'lga chiqishdi do'stlarim o'zida yo'q xursand edilar mashinani ovozini musiqasini balandlatib ular yo'lda davom etib ketishaverdi chetidagi magazinga sanjar mashinani to'xtatdi hozir bollaman magazinga kirib chiqiy deya magazinga kirib ketdi va besh daqiqada chiqdi qo'lida uchta pivo va spirtli ichimliklarni olib chiqdi bahodir gapirdi ey sanjar nima keragi bor spirtli ichimlikni dedi do'stim xavotir olma kayfing oshib qolmaydi deb javob berdi keyin ular yo'lda davom etishdi soat taxminan 21:15 bo'lyapti keyin spirtli ichimliklarni ichish maqsadida yo'l chetiga sanjar mashinani to'xtatdi va pivani va spirtli ichimliklarni iste'mol qilishga boshlashdi ichib bo'lishgandan keyin mashinani qizdirdi qizdirdida yo'lda davom etishdi sanjar o'zini tutib tursada kayfi oshib qolgan edi keyin mashinani musiqasini balandlatib qo'ydida tezlikni oshirdi spidometr tezligi deyarli 150 ga chiqdi bu orada sanjarning uyqusi keldi ko'zi ilinib ilinib qolgudek darajaga kelib bo'ldi u orada diyor va bahodir dong qotib uxlab yotishardi va birdan mashinani tormozini bosdi diyor va bahodir uyg'onib ketishdi bahodir gap boshladi eh sanjar uyquni ham beliga tepding ey qanaqa uyqu Kim kimdir yo'ldan chiqib qoldi kamamda urib yubordim dedi sanjar nima deding dedi diyor keyin ko'p o'ylab o'tirmasdan mashinadan tushishdi va urib yuborilgan jismni oqtarishdi. va ne ko'z bilan ko'rishsaki odamning jasadi yo'lning qismida teskari holda yotardi jasadni yoniga borib bahodir o'ziga ya'ni teskari yotgan insonni o'ziga qaratdi va qo'rquvdan baqirib yuborgudek bo'ldi o'sha jasadning boshining o'ng tomonidan yuz qismi majag'lanib ketgandi va bahodir gapirdi sanjar diyor tezlik bilan tez yordamga qo'ng'iroq qilish kerak yoki o'zimiz mashinada yaqinroq kasalxonaga olib borishimiz kerak dedi va diyorga boshladi bahodir o'ylab gapiryapsanmi senga muammo kerakmi dedi va o'rtaga sanjar aralashdi to'g'ri jasadni yo'qotish kerak hoziroq dedi va bahodir o'ylab gapirlaring agar militsiya xabar topsa hammamizni qamab yuborishadi deb javob berdi va sanjar yana gap boshladi agar biz bilan hoziroq shu jasadni yo'qotmasang shu jasadga qo'shib seni ham yo'q qilib yuboraman deb popsa qildi bahodir esa noilochlikdan ko'nishga majbur bo'ldi keyin jasadni tezlik bilan mashinaga ortishib daraxtzorlar tarafga olib borishdi va jasadni daraxtzorlarning qoq markaziga olib borishdi va sanjarning esiga tushib qolib tog'da kerak bo'lib qolar deb belkurak olgani esiga tushdi va jasadni ko'mish maqsadida yerni qazishni boshlashdi kuchlari yetguncha 1 metrga yaqin qazishib jasadni chuqurga tashlashdi ko'p o'tmasdan jasadni ko'mib bo'lishdi va ular tezda mashinaga chiqishdida ortga ya'ni uylariga qaytishdi olti soat deganda ular uylariga yetib borishdi chamasi ertalabki 5:00 nol nol sanjar diyor va bahodirlar uylariga tarqashdi va uy a'zolari ya'ni ota onasi sanjardan so'rashdi nega ranging oqarib ketdi dedi otasi sanjar esa ha charchadim aksiga olib manzilga yetay deganimizda yo'lda ta'mirlash ishlari ketayotgan ekan yo'l ta'mirlovchilar yo'l xavfli o'tkazolmaymiz deb o'tkazishmadi deb javob berdi va xonasiga kirdi kirdiyu spalniysiga o'zini otdi biroz kechagi bo'lgan voqeani o'ylab uxlab qoldi va dahshatli tush ko'rdi tushida o'sha qotillik bo'lgan joyda ekan va o'sha jasad yerda yotardi ingragan holda yotardi va sanjar u jasadni yoniga bordi yaxshimisiz nega indamaysiz deb jasadni o'ziga qaratdi va dahshatdan shok holatiga tushdi va birdan o'sha jasad ko'zini ochdi qotil qotil sen meni o'ldirding qotilsan sen qotil hammangdan qasosimni olaman va birdan sanjar uyg'onib ketdi sanjarning hamma yeri terlab ketgan edi sanjar esa xayriyat tushim ekan deb xo'rsinib qo'ydi undan so'ng o'rnidan turib vanna xonaga kirib yuz qo'lini yuvdi shu payt kimdir uning ortidan tezlik bilan o'tib ketdi va buni sanjar sezdi o'sha jasadning ruhi ekanligini va birdan vannaxonadan chiqib ketmoqchi bo'ldi lekin sanjarni kimdir yiqitib yubordi sanjar esa o'rnidan turdiyu turishi bilan o'sha jasadning o'tkir nigohini ko'rdi jasad esa sen o'lishing kerak deb sanjarni havoda muallaq turgan holda oyoqlarini yerdan uzgan holatda tomog'idan bo'g'di keyin birdan vannaxonaning no rakvinasiga sanjarni yuz qismini bir urushda majaqlab tashladi sanjarni shu zahotiyoq joni uzildi bu payt diyor shirin uyquda uxlab yotardi va tushida daraxt zorlar ichida bir o'zi tentrab yurgan ekan shu payt o'lgan jasad tezlik bilan uni yonida paydo bo'ldiyu endi seni boting degan gapini eshitdiyu uyg'onib ketdi shu paytda diyorga de, qo'ng'iroq bo'ldi raqam esa sanjarning telefon raqami edi diyor esa aldo eshitaman işte deb javob berdi go'shak ortida sanjarning vahimali ovozi eshitildi diyor diyor meni uyimda meni uyimda kecha mashinada urib yuborgan jasadni arvohi yuribdi tezroq uyimga kel dediyu telefonni qo'ydi lekin go'shak ortida sanjar emas yuzlar avtohalokatda majag'lanib ketgan jasadning ruhi edi va yana 10 soniya o'tar o'tmas yana bir marotaba diyorga qo'ng'iroq bo'ldi lekin bu safar berkitilgan raqamdan qo'ng'iroq bo'ldi diyor javob berdi alo o'rtada sukunat alo eshitaman gapiring deb javob berdi va birdan xirillagan ovozda men shu yerdaman degan ovoz eshitildi de, va qo'ng'iroq yakunlandi diyor esa nima qilarini bilmasdan shosha pisha uydan chiqib ketmoqchi bo'ldi lekin eshik o'zidan o'zi quluflanib qoldi diyor esa o'zini yo'qotib agressiv holga tushdi va birdan diyor turgan xonada ya'ni qo'shnixonada oyoq tovushlari va bo'g'iq ovozlar eshitildi o'sha xonada nima bo'layotganini bilish maqsadida qo'liga sovuq qurol ya'ni bitta tayog'ini olib o'sha ovoz eshitilgan tomonga yugurib bordi ne ko'z bilan ko'rsinki u xonada hech kim yo'q edi xonadan chiqish maqsadida ortiga o'girilishi bilan yuzi majag'lanib ketgan o'sha jasad turardi diyor o'sha jasadga hamla qilmoqchi bo'lib bitani jasad tomonga otib yubordi lekin otgan bittasi havoda muallaq turib qoldi o'lgan jasad dediyu bitta tayoqchasini diyorning o'ziga qaytarib uloqtirdi natijada diyorning o'ng tomondan yuz qismi majag'lanib ketdi keyingi navbat bahodirning navbati edi u payt bahodir uyida ya'ni padvaldan murabbo olgani kirgan edi murabboni olib bo'lib chiqish eshigini tutquchini o'ziga tortib ochmoqchi bo'ldi lekin eshik ochilmasdi birdan bahodirni ortidan allanimadur yugurib o'tib ketdi bahodir esa ortiga qaradi ortida esa hech kim yo'q edi padvalning ichkarirog'idan mushukning qo'rqinchli ovozi eshitildi bahodir hayron bo'lib bu yerda mushuk nima qilyapti deb padvanning ichkarirog'iga mushuk ovozi eshitilgan tomonga bordi birdan bahodirni bo'ynini kimdir bo'g'a boshladi ne ko'z bilan ko'rdiki o'sha o'ng tomondan yuz qismi majag'lanib ketgan jasadni ko'rdi va birdan jasad bahodirni qo'yib yubordi bahodir esa chuqur chuqur nafas olgancha padvaldan yugurib chiqib ketdi hu shu bahodir negadir oldingidek emas ya'ni aqli zaif odamdek telba bo'lib qoldi shu bilan hikoyamizni yakunlaymiz ha aytgancha bahodirni o'sha yuzlari majag'lanib ketgan jasad nega o'ldirmadi degan savol siz aziz kanalimiz a'zolarini ham qiynayotgan bo'lishi mumkin negaki bahodir oldindan qarshiliklar qildi menimcha shuning uchun o'ldirmagan bo'lsa kerak deb o'ylayman oldindan kattakon rahmat e'tiboringiz uchun sizlar bilan muhammad sodiq bundanda dahshatlar hali oldinda kanalimizdan uzoqlashmang muallif muhammad sodiq mosirov